Voy, kichkina o'g'lim uylantiryapman. Zo'r qiz topdim. Ertaga birgalikda sovchilikka boramiz. Nazirani qizichi. Voy, Zamira, o'ylab gapiryapsanmi? A, buni boqayotganim yetadi, qizni ham boqamanmi? A, bu ko'chib kelib, qizimni senga berdim deb. Zamira, san tillalaring ko'p-ku, yarmini Ziyodiga bergan. Bitta kostyum ham, opa. E, kostyum ham ber bundoq. O'rtoqlaringdan ayama, Zamira. Men qara, ertaga sovchilikka Geligingni haydab kel, eringnikini. Xo'jayindan so'rashim kerak. O'zim mashinada bora qolaylik. Voy, Zamira, sanga жалко mi? Voy, man san uchun nimalar qilmadim? A, To'y. A, mana to'yga olib bordim sani. Bitta Gelik sandan aylansin. Voy. O'g'ling bekorchi, nima deb aytamiz? O'ylab gapiryapsanmi? Zamira yaqinda chet eldan kelgan. Truck haydaganini uyalmay aytavering. U ham mehnat, u halol mehnat. O'ylab gapiryapsanmi? Nazira, nima uyalaman? Truck haydaydiganlar puli ko'pligini hamma biladi. A, boylik ko'chada yeyapsan. Meni qizim uchmaydi boylikka, undan pul kerak emas. Xullas, ertaga uchli ko'rishamiz. Opa, bo'ldi, xafa bo'lavermang. Endi ish o'xshamagan bo'lsa o'xshamabdi-da. Yo, man senga aytdim, qiz ismi Nargiza, san Nilufar, Nilufar deb 10 marta aytasan, o'zingni qizingni ismini. Tilim ketib qoldi. Ey, Zamira, aralashma. O'sha yerda aralashish kerak edi. Bo'pti, man ketdim. Aka, sen ketib, xarakteringni ko'rsatma bizga. Xo'p, narsalarimni beringlar. A, berma, Ey, mayli, ma. O'zi borku kichkina ekan. Ma, ma. Ey, xudoyim, ey. Tina, mana. Trosim qani? Voy. Yo'qotib qo'yibman-ku. Ey. 20 grammli edi. Ma endi 20 grammga urush janjal qilmayman. Жалко mi senga? Ha, bunaqa. Bo'pti, ketdim. Ha, bo'ldi, yaxshi bor. Bo'ldi, ertaga ko'rishamiz sen bilan. Ha, dardlaring taxlab kelgan. Ey, berib yubor. 20 gramm ko'p.